Assalomu alaykum, birodarlar. Ko'ylaklarimizdan bor. Ko'rib tursa, hammasi шtamпель bular selem. Bular selem, bular простой шtamпель. Bular 35 mingdan, размер lar 48 dan 54 gacha. Расцветка lar ko'rsa, har xil bo'ladi. Beli qisiladigan gullarni so'raganlar uchun ikkala yonidan belni qissa bo'ladi. Kichkina qilib, o'zim kichkina ko'rsatib, yosh ko'rsataman deydiganlar uchun. U yondan, bu yondan qisadi, uyga kelganda yana yechib olaveradi. Yana kengayib qolaveradi olagalar uchun. Размер lari bularga 48 dan 54 gacha, narxi 35 ming so'm bularni ham. Cho'ntakli selemlarimiz bor. Narxini bundan 30 ta olganlarga bundan ham ko'proq qo'shib olaman desa, buni ham shunaqa qilib beramiz. Bo'lmasa, bular jicha narxi qimmatroq, 38 mingdan. Aralashtirib olaman deganlar uchun buni ham 40, 35 ming qilib beramiz. Donaga bunaqa narxi yo'q. Donaga telefon qilmanglar. Telefon nomeringiz necha aka? 90lik. 90lik. 567. 567. 09. 09. 13. 13 raqamiga оптом olmoqchi bo'lganlar telefon qilasizlar. 35 mingdan aralashtirib доставка lar bor. Eng kamida 30 ta olasizlar. Keyin bundan ham olasizlar, 35 ming bu ham ichida. Endi 30 tani aralashtirib ham beraverasizmi? Beraveramiz. Shuni ham ichida 30 tani ham aralashtirib beraverar ekan. Jahongir akamniki Farg'ona viloyati, Qo'qon shahridagi ko'ylak qatorida. Bu yerda пожарный ход bor. Пожарный ход dan ikkinchi qatordan to'g'ri kelganingizda birinchi chorrahada o'ng qo'lda turadi. Пожарный ход dan kelganingizda birinchi burilishdan o'ngga burilganingizda ikkinchi do'kon bo'ladi. Telefon nomerlari, telefon qilib kelaverasizlar. Sexiga o'tib olaman deganlar uchun объем ga sexidan локация ni tashlab beraveradi. Dang'aradamidagi sex? Dang'ara. Dang'arada sex. Salomat bo'lasizlar.